Biz ko'p ta'kidlaymiz. Jazoni ijro etish muassasalarida kameralar bor. Tergov hibsxonalarida, tergov izolyatorlarida kameralar bor deb. Lekin ularni nazoratda ekanini ham aytayapmiz-u, o'sha ta'ziq qurboni bo'layotgan fuqarolarni urish, ularni qiynash davomida kameralarni ko'zi negadir ko'r bo'lib qolyapti. Bunga sabab nima? To'g'ri, o'sha bizdagi o'sha qiynoqlar bo'yicha bo'lgan murojaatlarda ham aynan shu masalalar ko'tariladi murojaatlarda. Ya'ni aytaylik, o'sha maxsus tergovxonalar qilingan va u yerda kameralar bor. Ya'ni o'sha gumonlanayotgan shaxs o'sha yerda olib kelib so'roq qilinishi kerak. Lekin o'sha murojaatlarda agar ko'radigan bo'lsak, aynan yuqoridagi tazyiq bilan bog'liq bo'lgan tergov jarayonlari afsuski u xonalarda bo'lmaydi. Kamera yo'q boshqa xonalarda. Ya'ni biz murojaatlardan shuni o'qiyapmiz-da. Bu endi men o'sha u aynan u to'g'ri yo noto'g'ri deb ayta olmayman. Uni murojaatini biz o'rganish jarayonida baribir aniqlanmadi deb javob olamiz. Lekin biz uni aynan o'sha kamera ostida agar bo'lganida, masalan, uni istagan paytda yuqorida aytilgandek hamma kameralarni asosiy yig'iladigan ba'zi joyi bor, boshqa uni navbatchilar o'tiradi va hokazo. Ya'ni u bo'layotgan jarayonlar aytaylik, o'sha aynan kamera bor joyda bo'layapti deb ayta olmaymiz. Masalan, o'sha Anjon voqeasini u aniq u kamera emas, u boshqa joyda bo'lgan u. Qaysi xonasida bo'lgan bilmadik, lekin u insonni u darajada vahshilik bilan urish uchun men bilmayman, u qanaqa bo'lish kerak. Tasavvur sig'dira olmaysiz-da, lekin afsuski shunday holatlar bo'ldi. Mana butun dunyoga O'zbekistonda shuncha islohotlar ketayotgan bir davrda mana shu holatlar albatta imijimizga ta'sir qiladi. Bu juda ham ta'sir qiladi. Yana bu yerda jurnalistlarning roli juda ham katta bo'ldi. Chunki juda ko'p mana shunday holatlarni aytaylik, o'sha huquqni muhofaza qiladigan tashkilotlar, bizga o'xshagan tashkilotlar bilmay qolishi mumkin. Ya'ni nimaga? Chunki u voqea o'tib ketgandan so'ng ularni oilasidan kimdir murojaat qiladi, lekin hamma o'sha paytdagi dalil isbot boshqanuvlar yo'q, oradan vaqt o'tib ketadi. Lekin jurnalistlar tezlik bilan ko'targandan keyin hamma bu masalaga birdan yopishdi va bu oshkor bo'ldi, uni yashirishga imkon bo'lmadi ularda. Shuning uchun ham mana men nimani uni aytayotganim, eng muhimi mana shu holatni sodir etgan huquqni muhofaza organlar vakillar bilan yaqinda sud bo'lib, uzoq muddatga jazolandi, qamoqqa tushdi va o'z jazosini olishdi. Ya'ni aytmoqchimizki, har qanday jamiyatda inson huquqi buzilishi mumkin, lekin o'sha buzilgan huquqni tiklash, o'sha insonning huquqini tiklash bu eng muhimi. Mana shu holat bizning jamiyatimizda hozir ro'y beryaptimi? Buni ijobiy qarashimiz kerak. Ya'ni shu salbiy holat bo'yicha ham, lekin baribir u jazosini olyapti. Jamiyatda shu fikrni biz shakllantirishimiz kerak va insonlar shuni bilishi kerakki, agar shu inson huquqi buzildimi, ayniqsa qiynoq bo'ldimi, buning jazosi muqarrar degan g'oya odamlarning ongida, shuurida o'rnashishi kerakda. Bu muhim narsa. Mana hozirgi bo'lgan holat, men o'ylayman, shunga bitta qadam bo'ldi. Endi buni nazoratini qattiq ushlab, mana shunday holatlarni joyida o'zini oldini olish kerak, shuni sodir etganlarni jazolash kerak.